Assalomu alaykum, onlayn avtobozor muxlislari. Sizlarga ajoyib Nexia 3imizni tavsiya qilamiz. Nexia 3imiz 2018, +86 ming пробег, 4 yumshoq balon, tayyor, чехол, пули, rul deysizmi, Tesla monitor deysizmi, o'ta go'zal holatda. Mashinani motorlarni ham yurgizib ko'ramiz. Mana, sizlarga o'ta yoqadigan holatda turibdi. Malibu bar, видеорегистратор, Mejigar pultlarigacha, akfa printlarigacha qilingan, qimmat полик, qimmat чехол lar qilingan. Ko'ringlar, sizlarga yoqadi. Xudo xohlasa, propan gazlari ham bor. Propan gazlari ham kattasidan, o'ta go'zal holatda. Mana, yurganlari ham 187 ming, дефлектор, hamma yo'qlari bor. Краска lari top toza. Propan ham mana katta, go'zal holatda. Mashinani ham motor, ходовой полный, hamma yo'g'ida hech qanaqa ish yo'q. 1 so'm sarf смена uradigan mashina, mana, chiroyli holatda turibdi. Sizlarga yoqadi. Malibu barlardan originalini qo'yib qo'yibdi. Mana, чехол lariga baho beraverasizlar. Azizlar, buni puliga keladigan bo'lsak, 8,5 ming kami bor. Sizlarga kelishtirib beramiz. 94 339 0010 telefon nomerlariga bemalol telefon qilaverasizlar. Sunnatiga yana o'tib ham beraman deyapti. Moshina omma minib maza qiladigan mashina ekan.